kimyoviy reaksiya tezligi 19 test teng massada azot va vodorod reaksiyasidan 27.6 kJ issiqlik ajralib chiqdi va 6.6 g vodorod ortib qoldi ammiakning hosil bo'lish entalpiyasini toping Xo'p. azot va vodorod reaksiyaga kirishgan teng massada deyapti azotni massasi katta bo'lgani uchun ikkalasini 28 g dan deb olaman 28 g. shunda 1 mol azot bo'ladi va 14 mol vodorod bo'ladi vodorodni 1 mol 2 gramm 28 sakkiz gram esa 14 mol bo'ladi reaksiya natijasida hosil bo'lyapti demak ammiak uh, demak tenglashtiraman 3 qo'yaman vodorodni yoniga 2 qo'yaman ammiakni yoniga demak ushbu ko'rinishda tenglashadi reaksiya natijasida yigirma yettiyu olti kilojol issiqlik ajralib chiqdi plyus yigirma yettiyu olti kiloжо olti butun olti gramm vodorod ortib qoldi vodorod demak oltiyu olti gramm ortib qolibdi ikkiga bo'ladigan bo'lsam bu uchu uch mol bo'ladi uchu uch mol vodorod ortib qolyapti bu yerda bir mol azotga 3 mol vodorod reaksiyaga kirishib 14 dan 11 mol ortib qolyapti 14 dan ayirsam 3 ni 11 mol tenglama bo'yicha ortib qoladi reaksiya tenglamasi bo'yicha 11 mol ortib qolish kerak va uchu uch ortib qolgan paytda 27 yu 6 kilo issiqlik chiqyapti kilojo A 11 mol ortib qolgan paytda qancha issiqlik chiqadi bu chiqqan issiqlik o'sha 2 mol ammiakga tegishli bo'ladi Xo'p, endi bu tenglamani ishlaymiz bu proporsiyani ishlaymiz demak 92 ikki chiqadi 92 ikki 92 to'qson bu 2 mol ammiak hosil bo'lganda tenglama bo'yicha bizga aytyapti ikki kilojoul taqsim molda toping deypti va entalpiya topish kerak entalpiya bu ya'ni delta h. ash bu issiqlik ajralib chiqqan esa quvda hozir bu ya'ni plyus to'qson ikki minus to'qson delta h bo'ladi delta h har bir mol uchun demak topadigan bo'lsam 46 olti minus qirq delta h bo'ladi demak C variant nima sababdan minus bo'lgani mana bu issiqlik ajralib chiqdi degani bu tashqi muhitga nisbatan tashqi muhitga nisbatan quvuv ishlatiladi tashqi muhitga agar issiqlik ajralib chiqsa tashqi muhitga qo'shiladi issiqlik bu plyus quv degan agar tashqi muhitdan issiqlik yutilsa ichki energiya ortadi va bu ichki energiya ortgan paytda minus quv bo'ladi lekin ichki energiyaga plyus delta h bo'ladi ya'ni delta h bu ichki energiyani bildiradi ichki energiya kamayib tashqi muhitga chiqib ketgan paytda esa minus delta h bo'ladi bu yerda aytyaptiki ajralib chiqdi issiqlik deyapti yigirma yettiyu olti bu plyus qu ya'ni yigirma yettiyu olti ya'ni to'qson ikki qu bo'ladigan bo'lsa delta ashda minus to'qson ikki bo'ladi delta hligini entalpiya degandan bildim demak entalpiya bu delta ashda ifodalanadi hop minus qirq olti degan javob olishimiz kerak s si.